Ha dada, tinchlikmi, nima bo'ldi? Mazam yo'q. Davolanishim kerak, pul kerak ekan bolam. Bo'ldi, tashlayveraman dada. Siz uchun ishlayapman-ku. Qancha kerak? Qancha? 500 dollar ekan bolam. Bo'ldi, hozir tashlayveraman. Rahmat bolam, rahmat. Boy odam hech qachon qarimaydi, cholcham. Ketdik diskotekaga. Alo bolam, sizlarda mana svetofor erib ketadigan darajada issiqmi? Rossiyadanmi? Bizada issiq. Konditsioner yo'qligidan men podvalda jon saqlayapman bolam. Nechta pivo dedingiz amaki? 2 ta dedim-ku, telefonda gaplashib. Ha bo'ldi dada, hozir pul tashlayman, konditsioner olasiz. Rahmat bolam, rahmat. Ammo konditsionerni o'chirib qo'yna, sovqatdi-ku odam. Alo bolam, Nima bo'ldi yana dada? yuragim chatoq ekan bolam, yurak mazasi yo'q. Almashtirishim kerak, 2000 dollar pul kerak bolam. Bo'ldi dada, yig'ib qo'ygan pulim bor, shuni tashlayman, davolanasiz. Rahmat bolam. Boya shuncha yutqazdim, endi 2000 dollardan o'ynayman. Yoraman. Tasha. Ha bolam, tinchlikmi? Uyga qaytyapman. Nimaga qaytasan? Deport qilib yuborishdi, uyga boraman dada. Akang yaxshi ishlayaptimi? Ha, yaxshi ishlayapti, katta prorab bo'lib ketgan. Alo. Alo bolam, yaxshimisan? Tinchlikmi? Nima bo'ldi? Mazam yo'q.